Xalqimizda darding bo'lsa bo'lsin, qarzing bo'lmasin degan gap bor. Bu o'zi mehnat qilmay, birovdan ta'ma qilish, qarz so'rash, birovga yalinib kun ko'rish, birovning hisobiga yashash o'ta ketgan yomon xislat va tekinxo'rlik deganidir. Ha, qing'ir yo'l bilan boylik orttirishga intilish, ishonchga kirib uni suiiste'mol qilish odam bolasini hamisha halokat yoqasiga yetaklagan. Giyohvandlik, o'g'irlik, firibgarlik va eng dahshatlisi qotillik jinoyatlari zamirida shubhasiz yengil daromad topish muddaosi yotadi. Farg'ona viloyatining Yozyovon tumanida sodir bo'lgan jinoyat tafsilotlari yuqoridagi fikrimizning yaqqol tasdig'idir. Kimi 21 yilning 23 iyun kuni Yozyovon tuman ichki ishlar bo'limiga xabar qilishdi. Qorasaqol mahallasi, O'zbekiston ko'chasi 27 uyda yashovchi Mohigul Qosimovani kimdir pichoqlab ketibdi. Zudlik bilan voqea joyiga tezkor tergov guruhi yetib keldi. Jabrlanuvchi Mohigul Qosimovani mahalla ahli tuman markazidagi tez tibbiy yordam bo'limiga olib boradi. Ammo ko'rsatilgan yordamlarga qaramay, Mohigul Qosimova shifoxonada vafot etadi. Mazkur xabar asosida hodisa joyi tergov-tezkor guruhi tomonidan ko'zdan kechirilib, hodisa joyidan pichoq, qonga o'xshash dog'lar namunalari va ish uchun ahamiyatli bo'lgan boshqa narsalar ashyolar tariqasida olingan. Murda ko'zdan kechirilganda, murdaning bo'yin, ko'krak va ko'plab boshqa sohalarda sanchuvchi kesuvchi jismlar ta'sirida yetkazilgani aniqlangan. Ushbu holat yuzasidan Jinoyat kodeksining 97 moddasi 2 qismi I bandi va 164 moddasi 3 qismi VG bandlari bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, dastlabki tergov harakatlari kirishilgan. Sud tibbiy ekspertizasining xulosasiga ko'ra, Mohigul Qosimovaning o'limiga ko'plab sanchib kesilgan yaralar, ko'krak qafasi o'ng tomonidan 3 teshib o'tgan va o'pka bo'laklari, yurak xaltasi, yurak o'ng bo'lmachasi va o'ng qorinchasi devorini shikastlagan sanchib kesilgan yaralar, bo'yin old yuzasi, ikkala qo'l, yelka bilak sohalarida sanchilgan kesilgan yaralar aniqlanib, ushbu jarohatlar oqibatida ko'plab qon ketishi sabab bo'lganligi, ushbu jarohatlar hayot uchun xavfli bo'lgan og'ir tan jarohati toifasiga kirishi, uning bashadonida 8 oylik o'g'il jinsli o'lik homila borligi aniqlangan. Tergov guruhi shu kunning o'zidayoq marhuma Mohigul Qosimovaning uyidagi tartibsizliklarga, devordagi qon dog'lariga, barmoq izlariga jiddiy e'tibor qaratib, surishtiruv qidiruvni boshlab yubordi. Olib borilgan tezkor qidiruv tadbirlari natijasida mazkur jinoyat marhumaning qo'shnisi 30-chi xonadonda yashovchi Nizom Ulug'bek Nodirjonov tomonidan sodir etilgani fosh etilgan. Tergov davrida ma'lum bo'lishicha 1992 yilda tug'ilgan Ulug'bek Nizomov oilali, 2 nafar farzandlarining otasi, shuningdek Shohjahon Avazbek Nizomov xususiy korxonasi ish yurituvchisi bo'lib ishlab kelgan. Mahalla ahlining guvohlik berishicha, Ulug'bek Nizomov Yozyovon tumanida o'z o'rni bor, topish tutishi yaxshi tadbirkorlardan biri bo'lgan. Ammo u keyingi paytlarda internet tarmog'ida tavakkalchilik asosida qurilgan qimor o'yinlariga berilib ketib, ish yumushlarini yig'ishtirib qo'yadi. Kunda kunora mutkasidan ketib o'ynash oqibatida Ulug'bek Nizomov bo'g'zigacha qarzga botib ketadi. Ulug'bek Nizomov 2021 yilning 13 iyun kuni tanishi Hasanboyev Olimjondan 700 AQSh dollari, shu yilning 19 iyun kuni Kamolov Ma'rufjondan 1000 AQSh dollari va boshqa shaxslardan turli miqdorda pul mablag'larini qarz olib, o'z vaqtida qaytarib bera olmaydi. Shundan so'ng 22 iyun kuni qo'shnisi Ozodbek Qayimjonovdan 5000 AQSh dollari miqdorida qarz so'rab chiqadi. Nizom Ulug'bek qo'shnisi Qayimjonov Ozoddan pul mablag'i olgani va uning xonadonida yana pul miqdori bo'lishini taxmin qilgan holda uni qo'lga kirish maqsadida rejasini tuzadi.
Ushbu jinoiy maqsadni amalga oshirish maqsadida Ulug'bek Nizomov 23 iyun 2021 yil kuni soat 10:00 Ozod Qayumjonovning yashash xonadoniga g'ayriqonuniy ravishda kirgan, biroq xonadon sohibasi Qosimova Maqigul xonadonga to'satdan kirib, uni ko'rib qoladi. Nizomov Ulug'bek joy qilmishini fosh etilishidan qo'rqib ketib, xonadonda mavjud xo'jalik pichog'i bilan qurollanib, homiladorligi ayon bo'lgan Qosimova Maqigulga hujum qilib, badanining bo'yin, ko'krak va hayot uchun muhim bo'lgan boshqa sohalarga og'ir turdagi ko'plab tan jarohatlari yetkazib, javobgarlikni og'irlashtirgan holatlarda qasddan odam o'ldiradi va hozir joyidan yashirinadi. Nizom Ulug'bekka nisbatan Jinoyat kodeksining 97 moddasi 2 qismi B I bandlari hamda 164 moddasi 3 qismining V G bandlarini ayb e'lon qilinib, unga nisbatan qamoq ehtiyot chorasi qo'llanilgan. Xalqimizda nasiyani o'g'ri chiqargan degan gap bor. Bu qarz olib vaqtida qaytarmaslikni o'g'ri muttahamlarning o'ylab topgan galdagi firib nayrangi deganidir. Alqissa qotillik qurboni bo'lgan marhuma Mohil Qosimovaning turmush o'rtog'i Ozodbek Qosimjonov qo'shnisi Ulug'bek Nizomovga qarz berib, mehr muruvvat qilgan. U esa pullarni qaytarish o'rniga qabih ishga qo'l uradi. Shu joyda xalqimizning yuqoridagi topib aytilgan maqoli naqadar to'g'ri ekanligiga yana bir karra ishonch hosil qilamiz. Nizom Ulug'bek tomonidan 2021 yil 23 iyunda sodir etilgan jinoyat ekan. Bu 97 modda hamda 164 modda bosqinchilik va qasddan odam o'ldirish jinoyati hisoblanadi. Bu jinoyat asosan bu tavakkalchilikka asoslangan qumor o'yiniga berilib qolib, ko'p miqdorda moddiy jihatdan qarzdorligi oshib ketganligi sababli ushbu qarzlarini fuqarolar tomonidan so'ragan yopish maqsadida amalga oshirilgan jinoyat bu. Endi bu jinoyatda asosan shu holatga qolgan yoshlarimiz, misol uchun o'sha qiynalgan oila shu holat takrorlanmasligi uchun mahallada mahalla raisi hamda o'sha faollari bilan ishtirokida asosan o'sha tavakkalchilikka ixtisoslashgan o'yinlar o'ynashi mumkin bo'lgan fuqarolarni alohida tartibda, yakka tartib bilan suhbatlar olib borilyapti biz tomonidan. Endi ushbu jinoyat orqasidan bu jabrlangan oila bular bilan viktimologik profilaktika bu, ya'ni jinoyat qurboni bo'lib qolmaslik chora-tadbirlari yuzasidan ishlar olib borilyapti. Jinoyat tafsilotlari bilan tanishish maqsadida Yozyovonda el kayvonilarini izladik. Mahalla faollari, maslahatchilar bilan suhbatlashdik. Arzimagan oldi-berdilar sabab qo'lini qonga botirgan Ulug'bek Nizomovning jinoiy qilmishiga oid fikr-mulohazalar bilan qiziqdik. Bir begunoh ayolning o'limi bilan bog'liq jinoyat tafsilotlarini o'rgandik. Joylarda bunday fojiani oldini olish uchun qilinayotgan chora-tadbirlarni so'radik. Hammasi qo'l uchida qilinayotgan ishlar. Rasmiy qog'ozlarda qolgan tadbirlar. Amalda esa bizga bu narsa bir chuqur tanbeh ham bo'ldi, o'zimizga bir ish jarayonini olib borishda yana bir dalda bo'ldi. Bu saboq ham bo'ldi. Bu mahallamizga kelgan bu nima desam bo'ladi, yani bu bir qarnaydir yelkamizga kelgan bir ofat bo'ldi. Haqiqatda bu fuqaro Qosimova Mohigulxon bizni fuqaro, qo'shni mahalla yig'ini fuqarosi, bu jinoyat sodir etgan o'g'il ukamiz. Mahalla ko'y, bitta yo'lda ag'i-bag'i, lekin boshqa hududda yashovchi bo'lgan. Lekin bu fuqaroni bir qandaydir yoshlik qilib, qumor o'yinlariga berib ketish oqibatida qarzdorligi yuqori bo'lib ketganda, bu qo'ni qo'shnichilik qilib kirib, qarz so'ragan u fuqaroni marhumani uyidan. Buni qaynotasi unga martli qilib pul bergan. Ha, u jinoyatchi yigitimizda bir shubha uyg'onganki, buni uyida kattaroq bir summa bor, bir pul bor degan maqsadda shu yerga kirgan. Kirayotganda shu kelin uyda bir tasodifan yuz kelib qolgan, shu oqibatda bu qotillik jinoyati kelib chiqdi. Oxir oqibat bu mahalla yig'inda bir ommaviy xalq oldida bu muhokamaga qo'yiladigan darajaga yetib bordik. Biz har bir ko'cha boshi, har bir fuqaro bilan birma-bir individual gaplashib, bir-birlaringa oldi-berdi to'g'risida, pul berish, bermaslik to'g'risida tushuntirish ishlarini olib bordik. Mahalla yig'ini oqsoqollar kengashi, ayollar, otinoylar yig'ib, ayollar o'rtasida bu narsani hozirgi kunda biz bu narsadan o'zimizga xulosa chiqargan holatda bir o'zimizga tizim yaratib oldik-da, jinoyatchilikni qarshi kurash bo'yicha. Men Qorasoqol mahallasida jinoyatchilik va huquqbuzarliklarning oldini olish uchun mahalla faollari va mahalla raislari hamkorligida o'zimizga chora-tadbir sifatida O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2021 yil
29 noyabrdagi 23 sonli farmoniga asosan chora tadbirlar ishlab chiqqanmiz. Bu Qorasoqol mahallasida 520 ta xonadon bo'lib, undan 756 ta oila. Shu oilalarni jinoyat qilishga moyil oilalarni qizil, sariq, yashil rangga qilib ajratib qo'yganmiz. Bunda asosan qizil rangi jinoyat qilishga moyil, jinoyatchi tuman ichki ishlar bo'limi davlat hisobida turgan oilalar. Bu oilalarda buni yashil rangga o'tkazish maqsadida jinoyatchilikni shu oldini olish, buzlarni sodir etishni oldini olish maqsadida ko'proq shu oilalar bilan shug'ullanish. Ularning bizning maqsadimiz shu yashil rangga olib o'tish. Sariq rangda bu yerda o'sha jinoyat qilishga moyil bo'lganlar, shu qizil xonadonlar ro'yxatiga tushib qolishi mumkin bo'lgan oilalar. Bular bilan aloqada chora-tadbirlar ishlab chiqib, amalga oshiryapmiz. Endi bu jinoyatchilik huquqbuzarligidan oldini olish masalasida ko'proq o'sha mahalla raislari bilan aynan hozir kunda firibgarlik jinoyati mana ko'payib ketyapti. Xonadon o'g'irligi, chorva hayvonlari o'g'irligi, shularni oldini olish maqsadida tadbirkorlarga kuzatuv kameralari o'rnatish, o'zining obyektlariga signalizatsiyalar o'rnatish, tashxisni signallar beradigan hozirgi kunda zamonaviy moslamalarni o'rnatish, keyin agarda ushbu texnik nimadan foydalana olmasa o'sha tadbirkorlik obyektlarini o'sha qorovul bilan kechagi kuni qo'llangan qorovullar tashkil etish, shu kabi prokuraturada olib borilyapti. Xonadonlarga borganimizda mana hozir firibgarlik jinoyati o'sib borayotganligi sababli las kartochkalardan ko'proq hozir pul yechuv hakkerlar tomonidan pul yechib olish jinoyatlari sodir etilyapti. Ushbu holat bo'yicha fuqarolarga alohida bukletlar tarqatib, o'zini mol-mulki hushyor bo'lishligi haqida ogohlantirish berib, prokuratura olib boryapmiz. Bu xabarni eshitib, biz o'sha oilasiga o'sha qaynonasi bor, shular oldiga yetib bor deganlarda dalda bo'lib turdik. Bu holat endi nafaqat bizning umuman qishlog'imiz ayollari uchun juda bir og'ir holat bo'ldi. Bu qizimiz endigina 23 yoshga to'lgan edi. Bir haftadan keyin tug'ilgan kunlar ekan. 2 yoshlik farzandi yetim qoldi. Homilador edi. Homilador ayolning bu fojiali o'limi hammamizni bir larzaga keltirganligi uchun men ertasidanoq yonimga mahallamizdagi dasturxonchilarimiz, ko'chalarimizdagi faol ayollarimiz bor, hammamiz bitta o'zimiz bir kengashimiz bor. Mana shularda darro to'pladik tag'in. Mana shu jinoyatni kelib chiqish sabablarini o'rganib chiqdik-da, endi oiladan boshlash kerakda e'tiborda. Farzandlarimiz mana shu telefonga hozir termilib nima qilyapti? Nimani o'rganyapti? Nima qilyapti? Telefondan unumli foydalanyaptimi internetdan yoki mana shu Ulug'bekni qilgan jinoyatiga orqasidan ketayotgan ular bormi? Shuning uchun har bir oilalarga borganda mana shu ota-onalarga ham aytyapmiz, mana yig'inlarga borasizlar, boshqa bir o'sha ota-onalarda, onalarda ayniqsa ogohlantirish kerak. Otalar ko'pincha ishda bo'ladi, ayollarimiz uyda bo'ladi. Telefonga termilib turgan farzandlarini nima ish bilan shug'ullanyapti? O'sha telefondan nimadan foydalanyapti? Mana shularga ogoh bo'lishga chaqiryapmiz hammasini. Jinoyat ishida har ikkala tomonning ham jinoyatga yetaklovchi xatti-harakatlarda asosiy mantiq yo'q. Arzimagan pul uchun inson hayotiga suiqasd qilish, o'z umrini sovuq panjaralar ortida o'tkazishi aqli raso odamning ishi emas. Ammo nachora Ulug'bek Nizomov qilg'iliqni qilib qo'ydi. O'z mahalladoshim deb qarz bergan qo'shnisining uyiga o'g'irlikka kelishi har qanday diniy va dunyoviy qonunlarga ham to'g'ri kelmaydi-da. Sudda aniqlanishicha, Nizom Ulug'bek 2020 yil o'rtalaridan boshlab, 1 yil davomida internet tarmog'i orqali qumor o'yinlari o'ynab, 100 million so'mdan ortiq qarz bo'lib qolgan. Shuning uchun u yaqin qarindoshlari, tanishlaridan qarz olib, qimorda tushgan pullarini to'lab kelgan. Shu orada 2021 yil 22 iyun kuni qo'shnisi Qosimjonov Ozodbekdan 5000 dollar qarz so'ragan. Qosimjonov haqiqatda 5000 dollar borligi, lekin qurilish ishlari qilayotganligi uchun unga 2000 dollar berib turishi mumkinligini aytib, 2000 dollar qarz bergan. Nizom ushbu qarzni olib, qimordan tushgan pullar uchun to'lab 2021 yil 23 iyun kuni uyga qaytayotgan vaqtda Qosimjon Ozodbekning uyda yo'qligi, turmush o'rtog'i ko'chada ish bilan band bo'lib turganligini ko'rib, shuningdek Qosimjonovning uyida ko'p miqdorda puli borligini bilib, uning uyidan shu pullarni o'g'irlash maqsadida kirgan.
Şu vakitte Qosimjon Ozodbekni turmush o'rtog'i Qosimova Mohirgul tasodifan uyga kirib qolganida Nizom Ulug'bek jinoiy faoliyatini davom ettirib, Qosimovaga hujum qilib, uni homilador ekanligini bilgani holda tamagirlik niyatida uni qasddan o'ldirib, mutlaqni talon-taroj qilish maqsadida tanasini turli joylarga 3 marotaba pichoq bilan urib, uni qasddan o'ldirib, voqea joyidan yashiringan. Ushbu jinoyat yuzasidan hukm chiqarishda sudlanuvchini sodir etgan jinoyatning ijtimoiy xavfli darajasi va shaxsini e'tiborga olib, jazoni yengillashtiruvchi og'irlashtiruvchi holatlarni inobatga olgan holda unga nisbatan u aylanayotgan modda sanksiyasida belgilangan ozoddan mahrum jazosining eng yuqori qismini tayinlashdi lozim topildi. O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 97 moddasi 2 B E bandlari 164 moddasi 3 V G bandlari bilan Jinoyat kodeksining 59 moddasi 3 qismiga asosan jazolari qisman qo'shish yo'li bilan uzil kesil 20 yil muddatga ozoddan mahrum jazosi tayinlandi. Shuningdek, sudlanuvchi Nizomovdan jabrlanuvchining vakili Qosimjonov foydasiga 100 million so'm ma'naviy zarar undirish belgilandi. Xalqimizda qarz berganning bir beti qora, bermaganning ikki beti qora degan bir ma'no naql bor. Bu aslida birovdan qarz so'rab borish yigit kishi uchun ming bor o'lib tirilishday o'ta mushkul ish. Qo'lida mablag'i bo'la turib bermaslik esa undan-da dahshatli gunohga botish deganidir. Alqissa ikki jonday qo'shnilar oldi berdilar, faqat qonuniy asoslarga tayanib ish ko'rgandagina haqiqiy hisoblanishini, bunday ishlar hatto maqollarimizda ham o'z aksini topganini yaxshi bilganida edi. Bir begunoh ayol qotillik qurboni bo'lib, ikkinchisi uzoq muddatga qamalib ketmagan bo'lardi. Afsus, ming afsus. Ogoh bo'ling odamlar. Ogoh bo'ling.